Kelamiz bular, shanba kuni kelmasangiz. Kelinglar, ayronga keldik. Qizlar bilan. Uribdan. Ha? Dada ayronni haligi Aji deb. Bunday qilib bankada quyib beryapti, qaymoqqa o'xshab tushyapti. Glamur. Ha, Sharxonga boramiz, boramiz. Olmayman. Qo'yar ekan. Pul topilmasin, chachib berdi. Ha. Xohlasangiz kresh kiyib berar ekan. Manaqasi yo'q ekan, a? Bunaqasi qilib qoladi, to'rtta yarim. Kitoblar. Ey, shanba kuni kelasizmi o'rtog'im ziyofatga? Qarang, pulini ham aytay. Dilnozga ham to'lash shekilli. Yo'q, Dilnozga men to'laman. Bildi, bildik, biz bo'ldi, uni unutdik. Qolmabdimi? Qolmabdi deyishyapti. 7gacha ekan-ku. Ha, 7gacha bo'lyapti. Yomg'ir rosa ketyapti. Ana shuncha 6ta qilib yuboribdi qizlar. Nima bo'lsa solib berayotganu, Tandirga qilsangiz ham mana shu somsa bo'ladi. Tandir somsa. Hali uyimizda ko'p somsa qilamiz.